Tasavvur qiling, bu sizni Dubayda kelajakdagi uyingiz. Shundoqqina dengizni bo'yida joylashgan, juda go'zal, juda ajoyib. Yonginasida mana bu yoqda katta parkovka, mana bu yoqda esa dunyodagi eng katta yaxtalar terminallaridan biri aynan shu yerda joylashgan. Bu yer Dubai Harbor deyiladi. Ushbu proyekt Dubaydagi eng nufuzli quruvchilardan biri Shobaga tegishli. Tasavvur qiling, ertalab siz uyingizdan tashqariga chiqdingiz va boshqalar mashinada ishga ketsa, siz esa o'z yaxtangizda dengizni o'rtasiga borib, xuddi o'zingiz kabi millionerlar bilan birgalikda переговор o'tkazyapsiz hamda bir necha million dollarlik bitimlarni amalga oshiryapsiz. Alloh beraman desa hech narsa emas o'rtoqlar. Ushbu proyektimizda boshlang'ich narxlar 1 million 200 ming dollardan boshlanadi. Agar eng yuqori qavatdagi penthouse olmoqchi bo'lsangiz 35 million dollar. O'zingizga eng zo'rini tilang o'rtoqlar. Hasaddan foyda yo'q. Havas qiling. Alloh beraman desa eplolmay qolasiz. Juda ham ajoyib, juda go'zal. Yaxshi niyat qilganlar bitta like, yaqinlaringizga jo'natib qo'yishni unutmang.